Hozirgi kunda Toshkent shahrining markaziy ko'chalari bo'ylab jami 475 km ga yaqin uzunlikka ega bo'lgan 34 ta alohida avtobus yo'laklari tashkil etish rejalashtirib olindi. Bunda muddatlarga keladigan bo'lsak, xabaringiz bor, bu bo'yoqlar, yo'l bo'yoqlari bilan bog'liq va shuning uchun ob-havo sharoitiga ham albatta chambarchas bog'liq. Bizning rejada hozir birinchi navbatda 3 ta asosiy ko'chalarimizdan o'tish kerak. Bu Alisher Navoiy ko'chasi, Alisher Navoiy va uning davomidagi Beruniy ko'chasi, shuningdek Amir Temur ko'chasi va Farg'ona yo'li bo'ylab alohida avtobus yo'laklari tashkil etilishi rejalashtirilgan. Qolgan jami 34 tani qamrab olish uchun o'rtacha 1-2 oy muddat talab etiladi.